Aytib o'tganimdek, bosh hakam Aziz Asimov hakamlar guruhiga va har ikkala jamoaga omad tilaymiz. Ushbu bahsda klublarning imkoniyati deyarli teng baholanyapti. Hujumkor o'yin kutilyapti. Mutaxassislar har holda mana shunday fikrlarni bildirishgan. Uchrashuvdan avval biz ham hujumkor qiziqarli bahsni kutib qolamiz. Tomoshabob o'yin bo'lishi taxmin qilinmoqda. Umuman o'zi sport telekanalida futbol kuni futbolchilar Asimovga bugun Zufar Eliboyev va Farhod Usmonov qanotlarda yordam beradi. To'rtinchi hakam Ma'murjon Ilhomov. Qudrat Madraimov komissar. VAR hakami Asker Najafaliyev, uning yordamchisi Aleksandr Sidorov. Konstantin Smirnov esa nazoratchi. Olimpik maydonda 4-3-3 sxemasida Begimov, Mirsaidov qanot himoyachilari, Abdumajidov va Zivadinov markaziy himoyada, Bo'riyev, Jaloliddinov, Ibragimov yarim himoya uchligi, Jo'raqo'ziyev, Mamasiddiqov va Odilov oldingi chiziqda harakat qiladi. Temur Kapadze mana shunday tarkibni tanlayapti. Markaziy himoyada ko'ryapsiz o'zgarish bor. Bunyodkorda O'lmasaliyev, Ergashev markaziy himoyada, Izzatov va Mahamadjonov qanot vakillari, Noska, Tupliyev, Abdurahmonov yarim himoya uchligi, Ikromov, Ivanovich qanotlardan Hakimovni qo'llab-quvvatlab turadi. O'yin boshlandi. Olimpik vakillari boshlashdi. Birinchi hujum chap qanotdan tashkil etilishi mumkin. Temur Mamasiddiqov to'pni qabul qildi. Yaqinlashyapti. Jarima maydoniga pas. Jaloliddinov yuqoridan boshdan zarba ko'ryapmiz. Va yana noaniqlik. Ergashev. Mana yana sirpanib ketdi futbolchi. Odilov to'p bilan yaqinlashmoqda. Zarba yaqin burchakka. Darvozabon Sarvar Karimov to'pni o'zi tepadimi tepdi. Himoyachilar qaytarishmoqda. Mana bu qo'pollik penalti sifatida baholanyapti. Jasur Jaloliddinovga nisbatan jarima maydon ichida teginib bo'lmaydi, u yiqilishni biladi. U hakamni ishontirishni ham biladi. Takroran ko'ramiz. Tepdi. Igor Ivanovich buni his qilgan Jasur darhol yiqildi. To'pga emas, raqibning oyog'iga o'ynab yubordi Igor Ivanovich. Tushunarsiz holat hozir. Otabek to'pni nuqtaga qo'ydi, keyin Jasur borib tepayapti. Balkim raqibga bosimdir. Xullas penaltini ishlagan Jasur Jaloliddinov o'zi tepadi. Hisob ochilishi mumkin. Hakam ruxsat berayapti. Jaloliddinov chap oyoqda raqib darvozabonini aldab hisobni ochmoqda. 1-0. Nishonlamaydi Jaloliddinov, sababi u bugun sobiq jamoasiga qarshi, o'zini tanitgan jamoaga qarshi tarbiyalab katta futbolga qadam qo'yishiga sababchi bo'lgan jamoaga qarshi o'ynayapti Jaloliddinov. Shu sabab ham golni nishonlamadi. Bunyodkorchilardan uzr so'radi, lekin u hozir Olimpikda o'z vazifasini bajaryapti. 1-0. Olimpik mana endi sondagi ustunlikni hisobda ham aks ettirmoqda. Bir kishi kam bo'lib qolgan Bunyodkor ikkinchi marta hakam tomonidan jazolandi, bu safar penalti bilan. Jasur zo'r aldadi Sarvar Karimovni. Mana qarang, nishonlamayapti. Davom etamiz. E'tibor qarating, Jaloliddinovga aniq to'pni yetkazib berdi Jasur. Katta bo'shliqda edi. O'ng qanotga pas, hujumni davom ettirish imkoniyati bor. Ibragimov, Jaloliddinov tayyorgarlik ko'rib, kinchab oyoqda tepayapti. Noaniq. Yaqinroq bo'lsa ham bo'lardi-yu, lekin imkoniyat bo'ldi, tepdi Sardor. Jamoa sardori. Zo'r hujum bo'ldi Olimpikdan. Yaqin bejizga emas. Keyingi turda hozir keling, mana bu hujumni ko'rib olaylik. Jasur Jaloliddinov yaxshi imkoniyat, zarba, to'p ustundan qaytmoqda. Hali ham hujum davom etadi. Yana bir yiqilish, hakam bu safar e'tibor qaratmadi. Bunyodkordan hujum uzoqdan zarba, noaniq.
zor imkoniyatdan foydalana olishmadi. E'tiborimiz markazida, o'yindan tashqari holat yo'q edi. Jasur yaxshi o'ynadi, to'pni qoldirmoqda. Ammo jamoadoshi Ibrohim Ibragimov edi adashmasam, zarba yo'llay olmadi. Mana qarang. Bir amallab to'pga tegindi, lekin bu zarba emas. Keyin esa Otabek Jo'raqo'ziyev yiqilyapti. Keling, mana shu yiqilishni ham ko'raylik. Qandaydir asos bormi penaltiga yoki yo'q? Yo'q. Bu holat uchun Asimov penalti bermasa kerak. Aynan Ibrohim Ibragimov va Davron Ergashev o'rtasidagi kontakt takroran ko'rilyapti. Mana to'p yetkazib berilgan holat. Bu yerda barchasi joyida menimcha. Ehtimoliy penalti ko'rib chiqilmoqda. Bu ikkinchisini menimcha hakamlar ko'rmayapti. Mana bu holatni ko'ryapti. Ibragimov bilan bo'lgan vaziyatni ko'ryapti. Qanday asos topishar ekan? Asimov to'xtadi. Yana monitorning yoniga qarab yo'l olyapti. Asker Najafaliyev yana qaysidir vaziyat haqida ma'lumot berdi menimcha. Mana bu tasvirni ham ko'r dedimi? Ham kasbiga. Xullas, ko'proq vaqt olyapti hozirgi jarayon. Barcha kutayapti, barcha monitorga qaramoqda. Nimani ko'ryapti hakam deyapti. O'yin davom etadi. Har ehtimolga qarshi maksimal vaziyat ko'rib chiqildi va Asimov o'yinni davom ettirish kerakligi haqida tushunadi. Sur chiqib ketmoqda, qarshi hujumga Bunyodkor Olimjonov yaqinlashmoqda. O'zi yo'q, pasni amalga oshirdi, imkoniyat bor, zarba! Darvozabon hozir qutqaryapti. Abdunabiyev. Zo'r qarshi hujum Bunyodkordan Aleksey Noskiy edi, zarbani amalga oshirgan. Olimjonov yaxshi o'ynadi, pasni berayapti jamoadoshiga, ochiq turgan. Tepdi. Aleksey ham o'zining vazifasini bajardi menimcha, qanotga ochiqroq hududga. Begimov o'yin qanotga va bo'ldi. Aziz Asimov birinchi bo'limni yakunlab bermoqda. Hozircha hisob 1-0. Jasur Jaloliddinov penaltidan raqib darvozasiga to'p kiritdi va aynan uning goli hozircha Olimpikka ustunlik taqdim etmoqda. Rasul 2000-yil tavallud topgan, 23 yoshda aynan Bunyodkor akademiyasidan chiqib kelgan futbolchi. Nazorat qilib boshqarib borishmoqda. Yaxshi pas, Otabek to'pni qabul qildi, yuqoridan ko'tarmoqda. Gol urildi, lekin inobatga olinmaydi, ofsayd. Ozgina deb ko'rsatyapti. Osha tezroq pas berish kerak edi yoki Otabek biroz ozgina emas, Otabek deyarli 1.5-2 metrga oldinga chiqib ketgan ekan. Yaqqol afsus uning hozirgi kurashuvchanligi. Hozir esa Olimpikning hujumi, Temur Mamasadiqovdan aldamchi harakatlar, to'pni saqlab turibdi, maksimal orqaroqqa jamoadoshiga to'pni qoldirdi. Ibragimov tepdi, noaniq. Va o'zgarish. Farrux Ikromov maydonni tark etayapti. 11-chi raqamdagi Igor Ivanovich ham. Muzaffar Olimjonov to'pni oldinga yetkazib beradi. Yaxshi imkoniyat bor, zarba! To'p darvoza to'rida! Hisob tenglashyapti.
Davronjon Ergashev tabriklarini qabul qilib olayapti, lekin vaziyatni yana bir marta takroran ko'rish kerak. Ergashevning qo'liga to'p tekkan bo'lishi mumkin. Hozircha Bunyodkor iroda ko'rsatmoqda. Maydonda bir kishi kam bo'lib hisobni tenglashtirayapti qaldirg'ochlari va qaysidir ma'noda bunga yaqin kelishgan edi, chunki so'nggi daqiqalarda nechta imkoniyat bo'ldi. Olimpik jarima maydoni atrofida gol. O'yindan tashqari holat yo'q. Bu nuqtada barchasi joyida. Bunisida ham mana shu vaziyatni yirik planda yana bir ko'raylik, chunki Ergashev qanday holatda to'pni o'ziga to'g'rilab oldi. Qo'lmi? Yelkami? Hakamlar shoshmayapti. Shu sabab ham aynan kontakt nuqtasi aniqlanadi. Keyin esa faollik ko'rsatishga harakat qildi-yu, lekin juda ko'p xatoga ham yo'l qo'ydi. Aziz Asimov o'yinni yakunlamoqda. Bir bor iroda ko'rsatgan Bunyodkor Toshkent derbisida mag'lubiyatdan qutulib qoldi. Olimpik jamoasi esa g'alabaga juda yaqin kelib, yakunda bir ochko ishlab olyapti. Qadrli do'stlar, Italiya seriyasini davomida tomosha qilasiz. Verona, Napoli, men esa shu nuqtada xayrlashaman. Salomat bo'ling.